Simo ibn Sino tug'ilgan mashhur Afshona qishlog'i Buxoro shahridan 40 km uzoqlikda joylashgan. Qishloqdagi memorial muzey faoliyati orqali olimning hayoti va buyuk ixtirolaridan voqif bo'lamiz. Otaboy aka, mana mashhur va qadimiy Afshona qishlog'iga ham tashrif buyurdik. Har kelganingizda qanday zavq olasiz? Har bir xalqning salohiyatini belgilovchi soha uning madaniyati, ma'rifati hisoblanadi. O'tmishdagi simolar o'z mehnati tufayli, qoldirgan merosi tufayli shu xalqning kelgusida taraqqiy qilish uchun, ilm-fanning rivojlanishi qo'shgan hissasi bilan belgilanadi. Mana shuning bir isboti sifatida guvoh sifatida biz ko'rib turibmiz. Mana shu Afshona qishlog'ida, ya'ni buyuk alloma bobokalonimiz Ibn Sinoning tug'ilgan joyida, ya'ni Afshona qishlog'ida qurilgan mana shu Ibn Sino nomidagi tibbiyot kolleji va Ibn Sino nomini ataluvchi mana shu tibbiyot muzeyi, mana shularning bir isboti sifatida, guvoh sifatida xalq orasida, umuman ma'rifatli insonlar orasida bir katta nufuzga ega. Qanday zavq olasiz har kelganda? Albatta, har kelganda biz Ibn Sino haqida yana uning kishining qilgan mehnati uchun, tabobat sohasidagi erishgan yutuqlari uchun, ilmiy, amaliy, nazariy bilimlari uchun esga olib biz undan katta zavq olamiz. Haqiqatan ham o'z davrida yaratgan tibbiyot sohasidagi ilmi hozirgi kungacha biz uchun bir katta qo'llanma hisoblanadi. Mana shu muzeyning yaratilishi, binolar, mana shu tabiat bilan bir ham ohanglikda kishiga katta bir zavq bag'ishlaydi. Insonlarning mehnati tufayli yaratilgan mana shu bir holat yaxshilikdan darak beradi. Afshona qishlog'idagi ajoyib muzey bizning bugungi fikr mulohazalarimizga va lavhalarimizga mazmundorlik va zavq shavq ulashadi degan umiddamiz. Mansur aka, endi bugungi kunda Buxoro davlat muzey qo'riqxonasiga qarashli bo'lgan mana ajoyib filial bu. Umuman turistik yo'nalishlar qanday tashkil qilingan va ichki turizmga qanday ahamiyat berilyapti? Respublika turizm departamenti bilan viloyat turizm departamenti, umuman shu turizmni rivojlanishga hissa qo'shadigan barcha tashkilotlar bilan aloqada bo'lamiz va o'zimizda reklamalarimiz bilan chiqyapmiz. Ayniqsa mana O'zbekiston televideniyasi orqali juda ko'p chiqishlar qilamiz. Viloyat televideniyalari orqali mana nasib qildi, Xorazm televideniyasi bilan mana chiqishlar qilyapmiz. Endi asosan maqsadimiz muzeyga ko'proq turistlarni jalb qilish. Mana 2 yildan ichida oladigan bo'lsak, juda ko'p chet ellik sayyohlar tashrif buyuryapti. Ayniqsa vrachlar, boshqa soha vakillari, ichki turizmni oladigan bo'lsak, mana biz hozir Buxoroning eng mashhur bir yo'nalishiga joylashganmiz. 7 pirlar joylashgan yo'nalishda biz. Yonginamizda katta bir magistral yo'l o'tadi. Mana shu yo'l orqali ichki turizmni rivojlantirish uchun mahalliy aholimiz 7 pirni ziyoratga kelgan respublika aholisi, qo'shni davlatlarning aholisi keladi. Shu paytda bizning muzeyimizga ham bir tashrif buyurib ketadi. Biz shundan xursand bo'lamiz va biz mana shu sayyohlar uchun barcha qulayliklarni yaratib qo'yibmiz. Ilmiy xodimlarimiz rus tilida, ingliz tilida, o'zbek tilida juda chiroyli ekskursiyalar qilib beradilar. Turizmni rivojlanishida qo'limizdan kelgan harakatni qilyapmiz. Allohga ming qatlar shukr. Mana ancha o'zgarishlar bor. Shu yilning 22 sentyabrida navbatdagi Ibn Sino xalqaro o'quvlari o'tkaziladi. Mana shu Ibn Sino xalqaro o'quvida 60 dan ortiq davlatdan
delegatlar kutlayaptı, İbn Sinoshunos olimlar kutlayaptı. Bundan tashqari mahalliy olimlarimiz ham mana shu simpozimga tayyorgarlik ko'rgan, qatnashishni bildirgan. Simpozimlar orqali, konferensiyalar orqali yana muzeyimizga turistlarni jalb qilishga harakat qilyapmiz. Yoshlarning e'tibori qanday? Buxoroda İbn Sino nomidagi meditsina oliygohi faoliyat ko'rsatadi. Oliygohga kirgan birinchi kurs talabalari 2 sentyabr kuni har yili Afshonaga tashrif buyuradi va muzey oldida katta bir haykal joylashgan, o'rnatilgan İbn Sino'ning bronza haykali 5 tonnalik. Mana shu haykal oldiga qasamiyot qiladilar kelib. Tibbiyot qasamiyotini eshitiradilar. Bundan tashqari viloyatda joylashgan meditsina kollejlari bilan, boshqa kollejlar bilan, maktablar bilan, o'rta maktablar bilan, oliygohlar bilan shartnomalarni imzolaganmiz. Ular tarixga oid bo'lgan, ayniqsa Ibn Sinoga oid bo'lgan darslarni muzeyimizga kelib tashkil qiladilar. Biz ekskursiyalar qilib beramiz. Muzey ekspozitsiyasidagi sharqda o'rta asrlarda qo'llanilgan tibbiyot asboblarini 1980 yılda İbn Sino'nun 1000 yıllık yubileyi münasebeti bilen mahsus büyürtme asosida Özbek tarihçisi, anatom, antropolog Shavkat Hamidulin ve İranlik olim Said Nafisi tashabbusi bilen keltirilgan. Olimlar tabobatga oid kitob ve qo'lyozmalarni o'rganib chiqib, shu asosda tibbiy uskunalar qayta yasaladi. Hozirda muzeyda Rossiyaning Sankt-Peterburg shahridagi rus hunarmandlari tomonidan latundan qayta tayyorlangan uskuna jihozlari namoyishga qo'yilgan. Otaboy aka, mana siz jarrohsiz. Umuman olganda Ibn Sinoning jarrohlik faoliyatidan nimalar o'rganyapsiz? Bu muzeyda qanday bir dalillar, ashyolar, qanday mezonlarni ko'rib bir o'zingizga bir tasavvur olayapsiz? O'tmishni, tarixni eslatuvchi, bayon qiluvchi bir yagona manba bu muzey hisoblanadi. Muzey shunday did bilan bezatilganki, Ibn Sinoning faoliyatiga doir bo'lgan hamma manbalar o'z aksini topgan. Ibn Sino nafaqat tib ilmini nazariy jihatdan egallagan, u amaliy jihatdan ham puxta olim hisoblanadi. Chunki o'zining faoliyatida dastlab sharqda tibbiy ilm sohasi birinchi bo'lib turib, mana Sidiq qopidagi toshni olgan, hamilador ayollarni kesir-kesib bilan tug'dirishga erishgan, bosh miya jarohatlarida uni davolashni birinchi bo'lib taklif qilgan, har xil yopiq, ochiq sinishlarda suyakni bir-biriga joyga qo'yish, suyakni to'g'rilash haqida ham o'z katta ma'lumotlar yozib qoldirgan. Umuman amaliy jarrohlik sohasida qilgan ishlari beqiyos darajada. Shuning uchun ham hozirgi fanda ham, hozirgi kunda ham mana shu Ibn Sino ta'limotiga asoslanib, ayniqsa jarrohlik fani juda ham taraqqiy qilib ketgan. Hozirgi jarroh olimlar ham Ibn Sino ta'limotidan keng darajada foydalanib, o'z faoliyatini ko'rsatib kelmoqdalar. Jarrohlik uskunalari haqida qanday bir tasavvurga ega bo'layapsiz? Ibn Sino o'z davrida qo'llagan jarrohlik uskunalari hozir ham deyarli shunday asboblar qo'llanib kelmoqda. Aynan shu asboblar bo'lmasa ham, shuning dastlabki asboblarning shakli mana shu yerda berilgan. Chunki Ibn Sino o'sha davrda mana shu asboblarni deyarli qorin bo'shlig'i jarohatida, siydi qopidagi bosh miya jarohatlarida keng darajada qo'llanganki, shu darajada qo'llanilik bo'lganki bu uskunalar. Ibn Sino o'z davrida qo'llagan ana shu uskunalar hozirgi davrda biroz takomillashtirib, keng darajada qo'llanib kelmoqda. Ibn Sino Xorazmda Beruniy, Ibn Miskavay, Abu Sahil Masihiy, Abul Xayr Hammor, Abu Nasr Ibn Iroq kabi yetuk olimlar bilan yaqindan tanishadi. Lekin bu davrda kuchayib borayotgan Mahmud G'aznaviyning ta'qibidan qochib, Xorazmni tashlab ketishga va Xuroson, Eronning turli shaharlarida sarson sargardonlikda yurishga majbur bo'ladi. Ibn Sino ijodiyotida Mamun akademiyasining roli qanday bo'lgan? Ibn Sino'nun ilmiy darajasining shakllanishida, taraqqiyotida, uning ilmiy faoliyatining yuzaga kelishida, umuman Ibn Sino ta'limotining yuzaga kelishida Mamun akademiyasining roli juda ham katta bo'lgan. Mamun akademiyasi 9 asrlarda Xorazmda Gurganchda tashkil qilingan bo'lgan. Mana shu Xorazmga kelgandan keyin Xorazm shoh uni Mamun akademiyasiga ishonch bilan, quvonch bilan ishga qabul qiladi va o'zining faoliyatini shu yerda Biruniy rahbarligida boshlaydi. Biruniyning dastlab u darishnoslik haqidagi asarini o'qib juda ham bir o'ziga ma'qul ko'radi. Ikkinchidan Biruniyning mana bu
kitofit deb sedana, ya'ni sedananing tibbiyotdagi roli haqidagi kitobni to'g'risini o'qib ham tibbiyotga uning ishtiyoqi juda ham oshib ketadi. Ko'pchilik manbalarga qaraganda Ibn Sino o'zining shoh asari bo'lmuş tıp kanunları eserini dastlab Xorazmda boshlagan 1005 yıl. Ibn Sino'ning tibbiyot biliminin ilminin sultoni bo'lish shakllanishida ham ana shu Ma'mun akademiyasining xizmati juda ham katta bo'lgan. Muzeyda Ibn Sino simosining turli san'at sohalarida teatr, kino, rassomchilik, haykaltaroshlikdagi gavdalantirilishini ko'rish mumkin. Ibn Sino obrazi 20-asrning o'rtalarigacha turli bir-biriga o'xshamagan ko'rinishlarda yaratilgan. Sababi ular yaratilganda asoslanadigan aniq tarixiy manba bo'lmagan. Bunday imkoniyat 1952-yilda tug'ilgan. Iron hukumatining tashabbusi bilan Abu Ali ibn Sinoning Hamadondagi jasadi qoldiqlari eski maqbaradan yangi maqbaraga ko'chirilgan. Ibn Sino bobomizni jasad qoldiqlarini ko'chirish o'sha hukumat oldidagi katta muammo bo'ladi. Shunda Iron hukumatı shuna bir qarorga kelishadiki, Ibn Sino bobomizni jasad qoldiqlarini ko'chirish uchun yangi maqbara bilan eski maqbara orasida 300 metrga yaqin masofa bo'ladi. Shu masofada oralig'ida yer ostidan yo'l, tunnel qazib boriladi. Mana shu tunnel orqali, yo'l orqali, yer osti yo'li orqali Ibn Sino bobomizni jasad qoldiqlari yangi maqbaraga olib kelinadi. Yana bir yerda bir hukumat qaror qabul qiladiki, Ibn Sinoning jasad qoldiqlarini video tasmaga olmaslik, fotosuratga tushurmaslik juda qattiq talab qilinadi. Shunga qaramasdan, Eronlik olim Said Nafisi Ibn Sinoning simosini yaratish maqsadida Ibn Sinoning kalla suyagini yashirincha suratga oladi. Akademik Tirnovsk bilan Petrovga yuboradi rasm suratini. Va mana shu surat asosida, ya'ni plyonkadagi surat asosida buyuk antropolog olim Gerasimov Ibn Sinoni simosini yaratishga urinib ko'radi. Mashhur olim Gerasimov tomonidan yaratilgan Ibn Sinoni simosi bitta Said Nafisi tomonidan olingan birta suratga asoslangan. Lekin olimlar tomonidan o'rganib chiqilib, ekspertizalardan o'tgandan keyin qaralganda Ibn Sinoni Gerasimov tomonidan yaratilgan simosi asosan Yevropa millatlarini ko'rinishiga tortib ketgan. Shu sababli 1958-yili bizni afshonalik bir nuroniy inson Safo Yildoshev degan fuqaro Ibn Sinoni eng yaqin shogirdi Juzjoniy tomonidan yozilgan Ibn Sinoni avtobiografiyasi hayot yo'li yozilgan kitobni topadilar. Mana shu kitob O'zbekiston Fanlar Akademiyasini a'zolariga topshirilgandan so'ng olimlar tomonidan o'rganib chiqiladi. Ibn Sinoni hayoti o'rganib chiqiladi, uni faoliyati o'rganib chiqiladi, uni Gerasimov bilan yaratilgan etalon bilan Juzjoniy yozib qoldirilgan yozma tasviri o'rganib chiqilganda orada juda katta farq kelib chiqadi. Shundan so'ng O'zbekiston Fanlar Akademiyasini eng kuchli mutaxassislari olimlari tomonidan Ibn Sinoning yangi simosini yaratish ustida ish olib boriladi. Shunda Andijon meditsina institutini rektori, meditsina fanlari doktori, professor Yusuf Otabekov, mashhur haykaltarosh olimlari Xamudin va Sakalovlar hamkorlikda Ibn Sinoni yangi simosini yaratish borasida hamkorlik olib boriladi. Shunda 4 ta narsa asos qilib olinadi. Bu birinchisi Said Nafisi olgan qabrdagi Ibn Sinoni kalla suyagining qoldiq suyagining rasmi bo'lsa, ikkinchisi Juzjoniy tomonidan yozilgan ta'rif Ibn Sinoni tashqi ko'rinish to'g'risida, uchinchisi Gerasim ishlagan etalon va 4-chi asos 1960-yillarning boshiga kelib olimlar mana shu afshonaga tashrif buyuradi va mana shu yerda 50 yoshdan 57 yoshgacha bo'lgan erkaklar suratga olinadi. Chunki Ibn Sinoning kindik qoni to'kilgan joy, shu yerga ham bir bularni bir ajdodlari, avlodlari bo'lgan bilishi degan maqsadda shu 4 ta narsa jamlanib, yangi simo 1965-yilda Yusuf Otabekov tomonidan yaratiladi. Qarangki, 1965-yilda yaratilgan etalon 1980-yil Ibn Sinoning 1000 yillik yubiley arafasida UNESCO tashkiloti tomonidan ma'qullanib, mana shu etalon Ibn Sinoni ko'rinishi deb ma'qullanadi, tasdiqlanadi.
Muhtaram tarix ixlosmandlari Ibn Sino muzeyidagi navbatdagi ekspozitsiyamizda Afshona qishlog'i bilan bog'liq insonlar bu yerda foto suratlari ilingan. Safo Yo'ldoshev degan otaxonning suratlari turibdi bu yerda. Mansur aka bu kishi umuman muzey shakllanishiga katta hissa qo'shgan ekanlar. Ana shu tarixni bir hikoya qilsang. 50-yillarning o'rtalarida Safo Yo'ldoshev arab alfabetidan xabardor inson bo'lganlar bu kishi. Ya'ni bu kishi eshon bo'lganlar. Ya'ni o'zimizning urf-odatlar bo'yicha turli xil diniy marosimlarni o'tkazib yuradigan inson bo'lganlar. Qo'shni qishloqlarni birida borib, xatm Qur'on olib borib o'tkazish maqsadida borganlar. Shunda tarixiy kitoblarni yig'ib yuradigan, arab imlosi, arab lug'atiga oid bo'lgan tarixiy kitoblarni yig'ib yuradigan bir inson bo'lgan. Shu kishi kitobni beradilar, lekin u inson bu kitobni juzjoniyni yozib qoldirgan kitobi deb o'ylamaydi. Bu ishon bobo bo'lganliklari uchun Qur'oni Karimmi yoki bir hadisga oid bo'lgan kitob deb bir topshiradi. Shunda Safo Yo'ldoshev kelib uylarida yaxshilab buni o'qib ko'rsalar, bu Ibn Sinoning hayotiga taalluqli bo'lgan kitob bo'ladi. Endi bu kitobni keyinchalik bir o'rganib chiqsak biz, ayol kishi kitobni ham topish tarixi bir qiziq bo'lgan. Uyini isitish maqsadida bir katta bir tut daraxtini yiqitsalar, shu tut daraxtining ichini kovogida bu kitob yashiringan. Kitobni olib kelib asraganlar qarangki bir tarixga o'zlarining hissalarini qo'shganlar. Safo Yo'ldoshevga topshirganlardan keyin 1958-yilda Safo Yo'ldoshev qishlog'imizni bir qancha musaffitlari bilan yosh ulug'lari bilan birgalikda Toshkentga olib borganlar. Marhum akademik olimimiz Buxoroning eng bir ko'zga ko'ringan olimlaridan biri Ibrohim Mo'minovga topshirganlar. O'sha kitob topilgunga qadar Ibn Sinoning qayerda tug'ilganligi, qachon tug'ilganligi, u kishi to'g'risida ma'lumotlar juda kam edi. Shu uchun ham dunyo xalqlari o'rtasida Ibn Sino millatini o'rtasida juda ko'p tortishuvlar bo'lib kelgan. Mana shu tortishuvlarga Safo Yo'ldoshev va Ibrohim Mo'minov mana shu kitob orqali barham berdilar va shu narsaga chek qo'ydilarki, haqiqatan ham Ibn Sino Afshonaga tug'ilgan, O'zbekiston zaminiga tug'ilgan, Buxoro zaminiga tug'ilganligi mana shu kitob asosida isbotlandi va mana shu qishloqdoshimiz Safo Yo'ldoshev tomonidan topilgan kitob manba qilib olindi va 1980-yilda Ibn Sinoning 1000 yillik yubiley munosabati bilan qishloq qaytadan tiklandi, muzey bo'ldi bu yerda. Kitobning so'nggi tarixi qanday bo'ldi? Hozir qayerda saqlanadi? Endi bizdagi ma'lumotlarga qaraganda, hozir mana shu kitob O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Sharqshunoslik institutida eng noyob kitob sifatida saqlanadi. Ibn Sino muzeyidagi yangi rekonstruksiya qilingan amaliyotlardan biri Ramziy qabrining shakllantirilganligidir. Quvonarli tarafi shundaki, Ramziy qabrining savob amallarida Xorazmlik sharqshunos olim marhum Abdulla Ahmedovning hissasi bor. 2006-yil muzeyini qayta ta'mirlash paytida viloyatimiz sobiq hokimi Samoyiddin Qosimov shunday bir tashabbus bilan chiqdilar. Mana shunday keladigan mehmonlarga yangi yaxshi bir sharoitlar yaratib berish maqsadida dedilar. Mana shu tuproqni olib dedilar bir ramziy qabr tayyorlasak. Endi ramziy qabrning ma'nosi shundan iborat ediki, shu tuproqqa bir shunday bir ma'no berdik joyga. Mana oq marmar, oq marmarning ostida o'sha Ibn Sinoning xoki qo'yilgani, shu xokdan nur taralayapti degan ma'noda bir yorug'lik berdik. Shunaqa bir ko'rinish tashkil qildik. 2 yilcha oldin bir muzeyimizga bir voqea bo'ldi. Muzeyimizga bir ish faoliyatimni o'tkazib turgan paytimizda 2 mehmon kirib keldi. Muzeyni ekskursiya qiling dedilar. Avval o'zlarini tanishtirdilar. Keyin biz muzeyni ekskursiya qildik, o'sha tuproqni oldiga bordik. Keyin bu tuproq shu yerdan kelgan, mana shunday sa'y harakatlar bilan kelingan deganlarida bu kishi o'zlarini tanishtirib aytdilarki, "Men Abdulla Ahmedov bo'laman. Xorazmdan mana shunday ish bilan keluvdim. Mana shu tuproqni 78-yilga men ilmiy safar bilan Hamadonga borgan paytimda yubileyni eshitib, sizlarni viloyat rahbarlariga maxsus idoralar orqali bu tuproqni ham o'tkazishim juda qiyin bo'lgan. Shu mana shu muzeyinga yetkaztirganman, sizlarni muzeylaringizga mana shu ish ham qo'shilsin deb shu tuproqni berganman" deganlarida endi shunday bizni hayajon bosgan, shunday bir ko'zimizdan yosh chiqib ketganki, shunday bir simo bilan inson bilan bir uchrashayotganimizni, shunday inson shu Xorazmda bor ekani, shunday bizni muzeyimizga o'zini sa'y harakatini qo'shgan ekani biz shundan xabardor emas ekanmiz. U kishi bilan keyin alohida bu o'sha tuproqni bizdan so'radilar, qani tuproq deganlarida biz mana shu ramziy qabrga olib kirdik. U tuproqni o'sha olsa bo'ladigan o'sha tuproqni ko'rsatdik. Suratlar Abdulla Ahmedovning 2017-yildagi muzeyga tashrif chog'i olingan.
Abdulla Ahmedov bu quvonchli voqeadan ta'sirlanib, muzeyga o'z dastxatlarini qoldirgan edi. Ming afsuslarki 2 yilda bucha bo'ladi men u kishi bilan aloqada bo'lib turardim. Aloqaga chiqdim, telefonlar javob bermadi. Mana sizni ma'lumotingiz bilan xabardor bo'ldim. U inson dunyodan o'tibdilar. Joylari jannatda bo'lsin. Endi men u kishining avlodlariga, farzandlariga minnatdorchiligimni bildiraman, ta'ziyamni bildiraman. Shu Abdulla akaning harakatlari bilan mana shu ramziy qabr tashkil qilindi. Bu degani bizni muzeyimizning eng bir noyob joyi. Mehmonlarimizni nima deydi, larzaga soladigan joy bu ramziy qabrimiz. Bunga albatta xorazmlik yigitlarni, xorazm farzandlarini ham hissasi qo'shilgan. Muzeyda Afshona qishlog'i nomining kelib chiqishi, tarixi, aholining turmush tarzini ko'rsatuvchi maketlarni ham uchratish mumkin. Afshona qishlog'i Afshinlar, Eronlik qavmlar nomidan kelib chiqqan deb hisoblanadi. Ikkinchi taxminga ko'ra esa qishloqning nomlanishi Zarafshon daryosining shu joyiga kelib 7 irmoqqa bo'linishi bilan bog'lanadi. Mana 1000 yillik tantanasi bo'lganiga ham 40 yil bo'lib qopti. Ana shu tantana ham tarixga aylandi. Dunyoning barcha davlatlarida, yirik davlatlarida Ibn Sinoning 1000 yillik yubileyi juda katta tantana bilan nishonlanadi. O'sha paytdagi ekskursovatlarimiz, gidlarimizni ta'rif berishcha, UNESCOning bosh direktori Afshonaga bir necha marta tashrif buyurgan. Baydullo Karimov degan inson UNESCO tomonidan javobgar shaxs sifatida mana shu yerga belgilanganlar va mana shu insonning sa'y harakatlari o'sha davr uchun endi bu juda katta mashaqqatli nima bo'lgan. UNESCO tomonidan juda katta mablag' ajratilgan va mana shu mablag' Afshona qishlog'iga sarflangan. Endi Afshona qishlog'ida 1980-yildagi loyiha bo'yicha juda katta maishiy xizmat ko'rsatish obyektlari, maktab, bolalar bog'chasi, klub, shu jumladan muzey, atrofda ovqatlanish maskanlari, aholi uchun 120 ga yaqin uy xonadonlar qurib berilgan. Umuman mana shu qishloqni aholisi uchun juda katta zamonaviy pasyolga qad ko'targan. 1980-yilgacha mana shu biz turgan joyda Ibn Sino tug'ilgan qishloq bo'lgan, ya'ni Afshona bo'lgan. Bu qishloq o'sha samoniylar davrining eng bir rivojlangan qishlog'i bo'lgan. Qutayba davrida qurilgan ikkita masjid qad ko'targan. Buyuk tarixchi olimimiz Narshaxiy Afshonaga ta'rif berganda, Afshona duo ijobat bo'ladigan joy deb ta'rif bergan. Bundan ko'rinadiki, ya'ni juda rivojlangan qishloq sanalgan, lekin Sovet hukumatining bir qilgan katta xatosi mana shu qishloqni tekislab tashladi. Qishloqdan bironta uy saqlab qolinmadi. Yangi zamonaviy uy qad ko'tardi, lekin oz keladigan ayrim bir tashrif buyuradigan sayyohlar bizdan eski qishloqni so'raydi. Ming afsuski, biz eski qishlog'imizdan bironta uy ko'rsata olmaymiz. Faqatgina qarangki, bir o'sha qadimgi Afshonadan saqlanib qolingan bir necha yuz yillik yoshga ega bo'lgan tut daraxtlarimiz, balq tut daraxtlarimiz qolgan. Hozir mana shu tut daraxtimiz bittasi Med kollej o'quv binosini oldida, ikkinchisi talabalar uyini orqasida va mana bu yerda Ibn Sino bog'i degan joy bo'lmi, shu yerda uchta mana shu Safo Yildoshovning hovlilarini o'rtasida uchta katta qadimiy balqi tutlarimizni saqlab qolganmiz. Mana yaqinda kelajakda yana bir juda katta loyihalar bo'lyapti muzeyimiz atrofida, qishlog'imizda. Men shu yangi kelayotgan investorlarga ham shunday bir iltimos bilan murojaat qildim. Mana shu tut daraxtlariga zarar yetmasa degan. Chunki bu biz bilan faqat Afshonani shu bilan ko'rsata olamiz hozir. Qadimgi Afshonamizdan qolgan bir yodgorlik bu. Mana Afshonamiz mana bu 80-yilda ko'rinishi, mana yaqinda yana prezidentimizning tashabbuslari bilan atrofida zamonaviy uylar qurildi, namunaviy uylar qurildi. Muzeyimizning atrofi yana qaytadan ta'mirlandi, juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Muzey rahbari Afshonalik tarixshunos Mansur Nurullayev ta'kidlagan Afshona qishlog'ining tarixini, qadimiyligini eslatib turadigan meroslardan birisi mana bizning yonimizdagi ta'kidlagan tut daraxti. Qarib 1-2 asrlik tarixga ega bo'lgan bu daraxt hozir ham mana barq urib, o'sib, meva berib turibdi. Xorazmda ham bunday tutlardan bittasi mana eski Qiyot qishlog'ida joylashgan Ogahiy bobomiz ekib ketgan
tut daraxti. Bunday daraxtlarning umri boqiyligi inson mehr muhabbati bilan yana davom qilaveradi. Afshona qishlog'idagi bunday tabiat go'zalliklari avloddan avlodga yana an'analar bilan o'tishiga umidvormiz. We'll be right back.